Ko'p puldan qo'rqish, boy bo'lish yomon. O'zimni ichimda ham shunaqa qo'rquv topganman-da. Kamdan kam bir yaxshi boy topasiz-da, katta pul juda xavfli edik. Masalan, mana Titanic kinosini qaraydigan bo'lsak, boylar lotkada hammani itarib olib chiqarib yuborishadi. Statistikani olganda, kambag'allar bo'lsa, bitta ham erkak qutqarilmagan ekan. Faqat ayollar bilan bolalar tirik qolgan. Men ham shu programmani ichimda topganimdan keyin nimadir o'zgarishlar boshlanganda, boylar u yomon bo'lish kerak. Ko'p puldan qo'rqish. Shuncha pulni nima qilaman? O'g'ri yoki SRdagi butun mahallaga bitta sigir berib qo'yish bo'lib qolmaydimi degan savol berishibdi. Haqiqatan bu ham hali bor qo'rquv. Men shu o'zimning ichimda ham shunaqa qo'rquv topganman-da o'z vaqtida. Kiyimini sekin surishtirib, o'ylab ana chiqsam, qatdan kelgan ekan bu desam. Meni buvimlarni adalarini hali quloq qilib uydan olib chiqib ketishgan. O'z vaqtida. Olib chiqib ketib, hali yonlarida choslan ichib shu pullari bo'lgan, shu pulni olaman deb, bularni o'ldirib soyga tashlab yuborishgan. Buni ham hali yonimizdagi o'sha qo'shnilarimiz qilgan. Keyin ancha yildan keyin shu bunga o'ziga yetib berishgan, shu o'lim oldida. Demak, shu narsa bumlarga ham programma bo'lib ichlarida o'tirib qolgan. Ya'ni katta pul juda xavfli degan narsa. Bu endi programma bumlarda man onamlarga o'tgan, keyin o'tdim, menga ham programma bo'lib kelgan. Ya'ni hali pulni bekitish kerak. Pul topish juda xavfli. Keyin men bu programmani topdim, bu programmani hali yechib qilishga harakat qildim. Bilmadim, 100% ketdimi yo'qmi? Balki hali asorati qolgandir. Shunaqa programma ko'pchiligining ichida bor, ya'ni bu hali SSR davridan kelgan. Ya'ni pul ko'p pul bo'lishi birinchidan xavfli, ikkinchidan boy bo'lish yomon degan. O'z agar pop kulturani olib qaraydigan bo'lsangiz, hali kinolar yoki hali ertaklarni oladigan bo'lsangiz, kamdan kam bir yaxshi boy topasiz-da. Hali boy odam nuqul yomon bo'ladi. Shunga hali yoshligimizda miyamizga quyib keladiki, boy bo'lish yomon degan narsa. Lekin bunday hayotni olib qaraydigan bo'lsangiz, haqiqatda unaqa emas. Masalan, mana Titanic kinosini qaraydigan bo'lsak, esingizda bo'lsa, o'tdi hali boylar keladi-da, hali lotkada hali hammani itarib olib, shu boylar lotkaga kirib o'tirib oladi-da. Kambag'allar bo'lsa, hammasi hali bolalarni, hali ayollarni lotkaga o'tqizib, hali kambag'allar erkaklar qolib ketadi, bu yerda hali bolalarni chiqarib yuborishadi. Haqiqatda bo'lsa, statistikani olganda, birinchi klass passajirlarida bitta ham erkak qutqarilmagan ekan. Bitta ham erkak tirik qolmagan. Faqat ayollar bilan bolalar tirik qolgan. Ikkinchi, uchinchi klass passajirlarida bitta ham ayol bilan bitta ham bola tirik qolmagan ekan. Faqat erkaklar. Bu degani nima degani? Haligi kambag'allar haydanga talashib, urushib, hamma erkaklar, kuchli erkaklar lotkaga chiqib olgan. Boylar orasida boylar hammasi o'zini joyini ayollar bilan endi bolalarga berib yuborgan. Bu haligi bizani endi agar James Cameron kinoda olganda shunaqa qilib ko'rsatganida to'g'ri kelmasdi-da, chunki hammani miyasida bor-da, boylar u yomon bo'lishi kerak-da. Kambag'allar hammasi haligi blagorodni, haligi samimiy bo'ladi degan shunaqa общий tushuncha bor. Lekin hayot unaqa emas. Sancho, agar o'zingizda bir ikkilida shunaqa ubeждение, hali shunaqa programma bo'ladigan bo'lsa, ana u programmani yechish kerak. Uni agar o'zingizlar yechib olsangizlar yaxshi, bo'lmasa hali psixologga borish kerak. Psixolog bu programmani yechib, buni o'zgartirish kerak ichida. Ya'ni o'shanda hali pul topish ham yengil bo'ladi. Keyin qo'lingizga kelgan pulni siz sarvani yo'qotib yubormaysiz-da. Qo'lida sal pul qolishni boshlaydi. Men ham shu programmani ichimda topganimdan keyin nimadir o'zgarishlar boshlanganda, bo'lmasa ham hadam kelib qo'limga pul tushardi, sirat o'sha zahot yo'q qoladi o'sha pulni. Lekin bir o'zingizlarni shu ichingizdagi ubeждениелер to'g'risida bir o'ylab ko'ringlar.